Ko'p akalarimiz Qirg'iziston arashalardan so'rashyapti. O'shaning uchun o'zimiz ukamiz bir 200 taga yaqin arasha qo'yib kelibdilar. Haqiqatdan zotiga, yeb ichariga, sinoviga kafolat berishar ekan. Ishonimli joydan tavsiya qilaman, hammani ham tavsiya qilolmayman. Haqiqatdan qo'y yaxshi, puliga arziydi, sifat zotiga ham garantiya beriladi aka. Полный обзор ini qilamiz. Ekran ostiga nomerini qo'yamiz. Obuna, bitta laykni tirsalatamiz. Kalla mana sifat darajasiga ham, hammasini kallalarga ahamiyat bersalar. Toza Qirg'izistonni qo'ylari akalar. Bu misol o'zimiz sariq qo'y terib, yo misol aldab netadigan joyimiz yo'q. Mana garantiyali, bo'ylari 80 santimetr atrofida akalar. 75 dan 80 plyus santimetrgacha bor. Hammasini обзор ini qilib beramiz. Aka, bu ikkinchi qo'ramiz mana akalar. Sizlarga ham baho beraverasizlar. Akalar, bu mana uchinchi qo'ramiz akalar. Yana ham yiriklashib ketaveradi akalar. O'zi e'tibor bersalaring, tiniqlarga, kalla garbonuslariga mana insof. Bemalol aloqa chiqaverasizlar. Qo'rani ichiga yotar ekanlar. Akalar, mana bo'ylari eng yiriklaridan so'raganlar akalar. Narxi 3 million 800 ming so'mdan 4,5 milliongacha qo'ylar bor ekan. Bemalol aloqa chiqaverasizlar. Qanaqa summada kerak bo'lsa, videosini tashlab berishadi. Real fakt asosida доставка si 12 ta viloyatga yetkazib beramiz akalar.